Elektrokimyoviy ekvivalent nimaga aytiladi? Elektrokimyoviy ekvivalent degan tushuncha bor edi bizga. Elektrokimyoviy ekvivalent bu K bilan belgilanadi. K bilan belgilanadi. Bu E taqsim 96500 edi aslida. Ya'ni kimyoviy ekvivalentni 96500 ga bo'lingan edi. Bu degani nima? Bu 1 kulon tok o'tkazilganda eritmadan kulon bu tok miqdori edi. Necha gram modda ajralib chiqishi edi. Necha gram? M gram modda ajralib chiqadi. Ana shu edi. Demak, mana bu bizga Q, ya'ni tok miqdori edi. Shuni o'zi, ya'ni Q tenglik I ko'paytirilgan T edi. I ko'paytirilgan T edi. Yaxshi. Endi I bizga amper edi, T esa vaqt edi. Demak, buni aytishimiz mumkin. Elektroliz eritmasidan 1 amper 1 sekund davomida degani 1 amper soat degani. 1 amper 1 sekund davomida elektr toki o'tkazilganda elektrodlarda ajralib chiqadigan moddani massasi, ya'ni miqdor deb ketgan bu yerda, massa bo'lishi kerak bu yerda. Ya'ni massa bo'ladi. Ikkinchisi, elektrolit eritmasidan 1 faradiy elektr toki o'tkazilganda elektroddan ajralib chiqadigan modda massasi. 1 faradiy tok o'tkazilganda ajralib chiqadigan modda bu kimyoviy ekvivalent. Eslaringizda bo'lsa, mana eritmadan 1 faradiy tok o'tdi, 32 gram massa ajralib chiqadi dedik. 1.8 gram kumush dedik. Buni kimyoviy ekvivalent deydi. 96500 kulon elektr tok o'tkazilganda ajralib chiqadigan modda massasi. Bu 96500 dan 1 faradiy edi-ku. Demak, bu ham kimyoviy ekvivalent. 26.8 amper soat degani ham bu aslida 1 faradiy. Mana bu 3 ta tarifi, mana shu 3 ta tarif kimyoviy ekvivalentga taalluqli. 2, 3, 4. Faqat 1 bu yerda mana D javob qo'yamiz. 4 xato ketib qolgan, 1 bo'lish kerak. D javob, ya'ni 1 bo'ladi bu yerda mana. Demak, elektrokimyoviy ekvivalentga taalluqli bo'ladi. Demak, 1 ga D javob bo'ladi, qachonki bu nima bo'lsa mana. Demak, D javobda 1 bo'ladigan bo'lsa. Yaxshi. To'g'ri ifodalangan Faradiy qonunlarini aniqlang. Har xil elektrolitlarning eritmalaridan bir xil miqdordagi elektr toki o'tkazilganda, elektrodlarda ajralib chiqadigan moddalarning massalari ularning kimyoviy ekvivalentiga teskari proporsional bo'ladi. Yo'q, to'g'ri proporsional bo'ladi degan javob olamiz. 2. Elektrodlarda ajralgan modda miqdori elektrolit eritmasidan o'tgan elektr toki miqdoriga teskari proporsional. Elektrodlardan ajralgan modda miqdori elektrolit eritmasidan o'tgan elektr toki teskari emas, to'g'ri proporsional bo'lishi kerak. 2 ham chiqib ketdi. 3. Har xil elektrolitlarning eritmalaridan bir xil miqdorda elektr toki o'tkazilganda ajralib chiqadigan moddaning massasi ularning kimyoviy ekvivalentiga to'g'ri proporsional bo'ladi. Bu to'g'ri, bu ikkinchi qonun Faradiy. Xo'sh, 4-inchisi, elektrodlarda ajralgan modda massasi elektrolit eritmasidan o'tgan elektr toki miqdoriga to'g'ri proporsional. Demak, bu ham to'g'ri va birinchi qonun bu. Demak, 3 va 4 bo'ladi, D javob bo'ldi 2 ga. 2 ga D javob bo'ldi mana. Demak, 3-savolga kelib qoldik. Ixtiyoringizdagi osh tuzi eritmasidan natriy metalni olish uchun qanday jarayon amalga oshirish kerak debdi. Demak, bu yerda D javob to'g'ri bo'ladi. Ya'ni birinchi osh tuzi eritmasidan biza mana eritma deb oladigan bo'lsak, eritmada bilamiz natriy xlorid bo'ladi va suv bo'ladi. Agar buni biza qizdiradigan bo'lsak, ya'ni energiya beradigan bo'lsak, demak suv bu yerdan bug'lanib chiqib ketadi. Keyin uni qizdiramiz, ya'ni suyuqlantiramiz. Keyin suyuq holatga o'tadi. Ya'ni bu eritma bo'lmaydi-yu, 800 gradusga agar qizdiradigan bo'lsak, natriy xloridni suyuqlanmasi bo'ladi endi. Endi natriy suyuqlanmasida elektr tokni o'tkazadigan bo'lsak, katodda natriy chiqadi, anodda esa xlor chiqadi. Suyuqlanmadan bu narsa bo'ladi mana. Suyuqlanmada, eritmada emas. Eritmada natriy xlorid eritmasi elektrolizga uchraganda vodorod, xlor va natriy ishqor chiqar edi. Demak, 3 ga D javob bo'ldi. Yaxshi. Kerak. 4-inchisi, natriy xloridni suv eritmasi elektroliz qilinganda hosil bo'lgan oddiy moddalarni ko'rsating debdi. Natriy xloridning endi suv eritmasi nimasi emas? Suyuqlanmasi emas. Demak, bu yerda
nima ajraladi? Katodda vodorod ajraladi, anodda xlor ajraladi, eritmada ishqor qoladi. Demak 2, 4 javobi bo'ladi. Bu elektrodlarda ajralgan bo'ladigan bo'lsa mana. Bu yerda oddiy moddalar so'ralgan, shuning uchun o'zi C bo'ladi mana. 4 ga C bo'ldi. Mis2 nitrat eritmasi elektroliz qilinganda mana to'la elektroliz qilindi degan. Elektr toki o'chirilgandan keyin elektrodlar qisqa vaqt davomida elektrolizorda qolib ketsa, qanday mahsulot hosil bo'lishi mumkin? Demak, bizaga mana 5-inchisi bo'ladigan bo'lsa, mis2 nitratni elektrolizi inert elektrodlarda. Yaxshi. Mis2 nitrat qo'shilgan suv elektroliz bo'ldi, mis kislorod va nitrat kislota bo'ldi. Yaxshi. Mana endi bu yerda kislorod gaz bo'lib ajralib chiqdi. Yaxshi. Undan tashqari mis eritmada bor, katodga bor yopishgan. Endi mana bu nitrat kislota bilan nima ta'sirlashi mumkin? Mis ta'sirlashi mumkin. Nitrat kislota bilan mis ta'sirlashadigan bo'lsa, mis2 nitrat hosil bo'lganini ko'rishimiz mumkin. Demak, mis2 nitrat bo'ladi. Keyin reaksiyani tenglashtirib olamiz. 2, 2, 4. Demak, bu yerda mana mis bilan nitrat kislota reaksiya kirishyapti va misni hammasini eritadi to'liq nitrat kislota. Lekin bir qism qolar ekan ham, chunki bu yerda mana 1 ga 2 nisbatda hosil bo'lyapti nitrat kislota, ya'ni kamroq hosil bo'lyapti. To'liq mis2 nitratga aylantira olish mumkin ekan. Uzoq vaqt degan joyi bor bu yerda. Qisqa vaqt deganmi? Ha, qisqa vaqt davomida qolib ketdi. Demak, qisqa vaqt degan ekan. Mana bu mis2 nitrat bilan nitrat kislota ham bo'lishi mumkin. To'liq eritishga ulgurmaydi-da baribir. Demak, ortiqcha qolishi ham mumkin ekan nitrat kislota. D javob bo'ldi.